ekan. Joralar to'y qutlug' bo'lsin. Joralar to'y qutlug' bo'lsin. Gullar sochay boshingizga. Qadaqlarga bog'da to'lsin. Bol tomsin oshingizga. Sozchi aytar shalim maqom, shoir to'qir jonon g'azal. To'y umrda tansiq ayyom, shu yoshlarning to'yi go'zal. U qiladi solum g'azal, u qiladi gulyor bayot. To'ylar go'zal, kuylar go'zal, chunki oqo bu hayot. O'yin tushar raqqosalar, jaranglaydi soz maqomi, so'kishadi billur jomlar. Bugun olotimda to'y ayyomi, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Avvalambor so'z boshi assalomu alaykum piru badavlat otaxonlar, munis va mo'tabar bo'lgan onajonlar, so'zlari biron shohliklaru mom bo'lgan alpqomat alpomishdek yigitlar, ko'ngli daryodan keng, mehru ulug'vor bo'lgan gulgum yanoq qizlarimizga dildan samimiy assalomu alaykum deymiz. Sog'inch ham Allohning bergan ne'mati. Sog'inch ham Allohning bergan ne'mati. Kimda bor, kimda yo'q uning qiymati. Sog'inchning qadrini sog'ingan bilar, sog'inmay qo'yganni hayot tark etar deydi. Sog'inib, sog'intirib, sog'inch chanqog'ini qondirib turishimizning asosiy sababchilari qirol va qirolichamiz, kelin podshomiz, Marjonaxon va ularning bir umrlik umr yo'ldoshlari kiyotaramiz, Husniddin jonlarning inson umrida bir marotaba bo'ladigan betakror baxt visol oqshomida didorlashib o'tirishgan ekanmiz. Men ko'pchilik nomidan gapirish vakolatimdan foydalanib, bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt saodat, sihat salomatlik, kelgusi ishlarda ulkan ulkan parvozlar, shirindan shakar farzandlar tilab qolgan bo'lardim. Bu fikrimga qarshi emassiz degan umiddamiz, chunki bu yerda hamma aka ukalar, opa singillar, do'st yor birodarlar, albatta ikki olov qalb egasi sevishganlar didorlashib o'tirishibdi. Yana bir bor xush kelibsizlar, xush ko'rdik deymiz. To'ylar muborak bo'lsin azizlar. Mana bugun Turdiyevlar xonadonida va Sharifovlar xonadonida katta to'y tantana azizlar. Bu davramizda didorlashib turishimizning asosiy sababchilari esa kiyotaramiz va ularning bir umrlik umr yo'ldoshlari kelin podshomizni axti poymonlari azizlar. Haqiqatdan da bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilab qolamiz. Mana O'zbekistonimizning eng chekka tumani bo'lgan, sizga mezbonlik qilib turgan Olot tumanida didorlashib turibmiz. Qudajonlar, albatta kiyotaramizning sulolalari Turdiyevlar xonadoni, mana Olotni farzandlari alpqomat alpomishdek yigitlar va ularning bir umrlik umr yo'ldoshlari qudajonlari, qudachilik ming yilchilik degan qudajonlari albatta G'ijduvon tumanidan bo'ladi. Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy va Farg'oniylarga borib taqaladigan sulolalar desak yanglishmagan bo'lamiz. Bu ikkala buyuk sulolaga to'ylar muborak bo'lsin deb qolamiz. Shuhrat akamizga, Dilrabo yangamizga Marjonaxondek kelin qiz muborak bo'lsin deymiz. Ilhom akamizga, Marhabo yangamizga esa Husniddin begdek alpqomat alpomishdek kiyov muborak bo'lsin deymiz. Har ikkala sulolaga esa to'ylar muborak bo'lsin deb qolamiz. To'y inson umrining lazzati oni, bu to'yga yetganni bor marmoni. Marhabo do'stlarim, to'yga marhabo, sizga muntazirdir to'yxona dasturxoni. Albatta davramiz ochiq, dasturxonga qo'yilgan barcha nozu ne'matlar, shirindan shakar shirinliklar, yaxna ichimliklar sizlar uchun muntazir qilingan. Sizlarga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat hamrohligini tilab qolamiz azizlar. Ana shunday yaxshi kunlar, xursandchilik, bazm shodiyona kunlarimiz judayam ko'p bo'lishini Allohdan chin qalbimizdan so'rab qolamiz va albatta Alloh taolo mana shu ikkala yoshga solih soliha, mo'min mo'mina, muslim muslima farzandlarni ato qilganda ham qatoridan xato bo'lmasdan didorlashib turish sizu bizga nasiba ro'zaylagan bo'lsin deymiz. O'zbek borki topganini to'yga deb yig'adi azizlar. Haqiqatdan da bugun mana armonsiz kun desak, orzulari ushalgan kun desak yanglishmagan bo'lamiz. Mana bunday kunlarimizda esa haqiqatdan da men bilan bir qatorda saf tortib turgan san'atkorlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi azizlar. Bugun xizmatingizda Shuhrat bobo tantanalar saroyi qo'li g'urgulsin oshpazlari yu ishchi xodimlari, yuqori sifatli foto va video tasvirchilar, Artur video, Guldiroz qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz va albatta men bilan bir qatorda saf tortib turgan san'atkorlar, Olot qarako'lim bulbula, san'at sirlarini suvday simirgan safdoshimiz, san'at saroyi sultonlari Soyibjon To'xtayev boshchilik san'atkorlar xizmat qilamiz deb bo'l bog'lab turishibdi. Albatta
ikki oturamiz va kelin poshomizga o'z taxtiravonlariga o'tirishga ruxsat qilamiz. Navbatni esa san'atkorlarga havola qilamiz azizlar. Yana bir bor O'zbekistondek buyuk elda quyoshli o'lkaning farishtali odamlariga xush kelibsizlar, xush ko'rdik deymiz to'ylar. Muborak bo'lsin azizlar. Bitta gultras qarsaklar bilan san'atkorlarga navbat havola qilamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari. To'ylar muborak bo'lsin. Shuhrat aka sizga kelin muborak bo'lsin. Xudolarimizga mana o'g'il mu, kiyov muborak bo'lsin. İkkala qudaga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Shu beshik kunlarda o'g'ildir qizdir farzand bersin u. Beshik to'ylarda o'tirsham hammamizga nasib ro'zi o'ylasin. Marhamat, qo'shiqlarimiz faqat va faqat sizlar uchun marhamat. Manmanlikdir har aytgan so'zing O'zgalarni pastga urar ko'zing Manmanlikdir har aytgan so'zing O'zgalarni pastga urar ko'zing Pastlarni ham eng pastni o'zing Görmeyene görgene kursun Aslarını hem en pasti özü Görmeyene görgene kursun Görmeyene görgene kursun Sen kılmaz yakin hoşlini Görmeyene görgene kursun Görmeyene, görgene
Körmegene, körgene kursun. Halk sözü bu, hani malzeme. Körmegene, körgene kursun. Körmegene, körgene kursun. Körmegene, körgene kursun.